Ava, bularni zenginleşişini meselenden 20 yıl garantiya bulara. Soğuk ba, ıssı ba. Indi şu öğreni yaxşı aytdınız. Bu kopçu muydu? Ne üçün deseniz bunun laboyunu 20 basıp koy. Eğer sizin kanalınızdan gelip kommentariyani zorunu yazsalar, like'ını bassalar meselenden her vecimi kvadratında, любой narsami kvadratında 100 ming so'm qaytib beraman. Qarang, taxminan. Ava. Bir dona eshikni o'zi narxi necha so'm oralig'ida aylanadi shundan sifatli eshiklar? Ichida bo'ladimi yo отдельно pul to'laymizmi unga? Yo'q, ichida bo'ladi. Dosh atadilar, bir deyib qo'ysa bir sinmaymi u? Qalit deb maqtaysizdan? Yo'q, bunga 100% garantiya. Ne bunu ko'rsatamiz ne? Hey hey hey. Bu nima? Bu profilmi ya bu? Yo'q, bu sinmaydi bu. Ho ho. Bir tona tashlab beramiz yine. Hey, og'a maydalanib ketadi. Yo'q, maydalanmaydi. Maydalanadi. Hozir bir qaynab tushadi. Maydalansa men uchun ishni bepul o'tib beraman uchun maydalansa. Ya bo'lmasa 10 million, 2-3 millionmi, 7 ming kassa yordamlashib qarashib bilasizmi? Durib beramiz. Assalomu alaykum Xorazm Yollar kanalining obunachilari. Bayramda usta og'alarimiz, tadbirkor og'alarimiz Dimizak obunachilar sizlarga yangilik va aksiya chegirmalarni qilishdan. Bugun Jahongir usta og'amizni ishlarini va sifatlarini tanishtirib o'tamiz. Videoni oxirigacha ko'ring, videoga like bosib, chiroyli kommentariyalarınızı kutinglar. Kutamiz deyishim obunachilar. Hozir bir chiroyli eksperimentlarni video davomida ko'rsatib beramiz va eshiklarning narxi necha so'mdan bo'lib turibdi ko'rsatamiz. Endi high-techni hamma biladi obunachilar. Narxlarni endi necha so'mdan qo'yib beradilar, usta og'amiz biladilar endi. Lekin bu yon tomonimizdagi bir MDF ko'rinishdagi boshqacharoq uslubdagi demir qoplarning narxlari necha so'mdan bo'lib turibdi, birgalikda ko'rib chiqamiz. Lokatsiya kommentariyada, telefon nomeri ekranda bo'ladi. Boshladik aka. Assalomu alaykum yana bir marta Jahongir. Assalomu alaykum. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Xormi? Shukur, rahmat. Bayramlar bilan. Rahmat. Yana ikkinchi marta e'lon qilyapmiz. Avan, xudo xolasa. Yangilik ustuna yangiliklarni terib beribsiz. Avan, xudo xolasa. Bugun yangilik bormi? Narxlar chiqib turibdi. Yana yoz endi havo qizib boshladi, hamma remont ishini boshlaydi. Esa bir qator tanishtirib o'tamiz narxlari bilan ham xudo xolasa. Aha, birinchi yerdan boshlaymiz. Avan. Yine bu eshigimizga keladigan bo'lsak, Aha. shu 90% alifondan bitgan eshik, alifon eshik bu. Ava. 90% alifondan bitadi. Bu alifon, MDF emas, ko'rinishi MDF variant lekin. Ava, MDF variant alifon deb aytiladi bular. Ava. Bu yerlarni necha deb aytiladi, yine masalan necha. Bularni Bularni ishlabsiz-ku. Avan, bularni zenginlashishini masalan 20 yil garantiya bular. Ha, ustini menimcha narsani aytib tursiz, bu yerni aytib tursiz, Ava, zenglamaydi da bular. Suv tutmaydi umuman. Qor. Avan, duraveradi. Bu deshanni o'zi ku bu. Quyoshda oqarib qolmaymi bu? Yo'q, quyosh shuni aytacakman. Quyoshda oqarmasligini 20 yil garantiya berib qo'yibdi mana. 20 yil garantiya berasiz. 20 yil garantiya men ham beraman avan. Oqarib qolsa 20 yilning ichida? Oqarmaydi demak. Oqarsa necha bo'ladi? Oqarsa almashlab beraman. Almashlab berasiz. Ava. Dangal. Dangal ava. Videoni tayyor. Bu nima deydi bu zabrani? Bu zabrani zamokimiz yine katta zamok. Buni o'zi yine asl ishlari. Obunachilarimiz ham biladigan bo'ldi bu zabrani. Zabrano. Menimcha eng sifatli zamoklardan bu. Eng original, eng sifatlisi shu. Narxina keladigan bo'lsak, zamokimiz 300 ming so'm narxi. Zamokni o'zi 300 ming so'm. Zamokni o'zi 300 ming so'm narxina keladigan bo'lsak. Aha. Buni aga quri profillari masalandan demir, masalan shu obnashishlari yine demir buni bo'lgani. Aha. Qolgan hamma yeri alikafondan bitgan. Aha. Arka tarafini ham ko'rsatib o'tamiz yine. Arkasini ko'rsating qani. Yine. Shili bering qani bir ko'rsataylik. Shiling, shiling. Voy, mashallah. Diniqligini qarang. Buni ablansa. O bu nasi qani buni? Shurup qani buni? Yo'q, shulupsiz bu germetikka bosilgan bu. Tum chiroyli chiqadi ekan, ha? Ava. Ugolok ham qistirib berasizmi xohlasa? Xolasi ugolok qistiramiz. Endi ugolok nima hojati yo'q, normalniy turibdi. Tum chiroyli turibdi. Evet, Mana chiroyli qarang, bu turibdi. ko'pib, ertaga dallab, sovuq bor, issi bor. Endi shu yerini yaxshi aytdingiz. Bu kopchumidi? Ne uchun desangiz buni laboyni germetikka bosib qo'yibmiz. Balkim ko'par. Yo'q, mashinada masalan mashinalarni laboyni germetiki bor-ku, Ava. чисто shuna bosilgan bular. Garantiya deyaksiz unda, to'g'rimi? Garantiya bu narsa. Endi mashinalarga garantiya beradilar, siz ham garantiya berasiz unda, to'g'rimi? Garantiya, bu yerdan 100% garantiya. Hech yetmaydi xudo xohlasa. Eng qiziqi, narxi necha so'm usta? Eshigimiz narxina keladigan bo'lsak, Ava. bu 2 milliondan boshlanadi. Ava. 2,5 milliondan bor. Endi menimcha zakaza qarab, so'ragan sprosa qarab turib, narxi o'zgaradi, to'g'rimi? Narxi o'zgarib boraveradi, ava. Agar sizni kanalingizdan gelip kommentariyani zo'rini yazsalar, like'ni bossalar masalandan her vecimi kvadratında, любой narsami kvadratında 100 ming so'm qaytib beraman. Отдельно kvadratini o'zidan, hali eshikni o'zidan emas, kvadratini o'zidan. Kvadratni o'zidan 100 ming so'm qaytib beraman. Eshikni o'zidan yana 100 ming so'm qaytib beraman. Video bir like'ni bosadilar, chiroyli kommentariyalar yozadilar. Ana xolos, qaytib beramiz. Ketdi, Gapimiz gap. Gap. Borib Dangal. o'lchagandan keyin kommentariyani yozdim desa, 100 ming so'm shu vajni o'lchagandan keyin pulni kelishgandan keyin 100 ming so'm pul qaytib beraman. Ina. Dangal gelishgandan keyingi gap bu. Kelishgandan keyingi gap. Zo'r og'a. Endi shu yerda yana bir savol tug'ilishi mumkin. Buni ichi O'rtasida masalan ichan tarafida noba deyishlari mumkin. Shu ha, стеклоотвод Hozir shuni tushuntirib o'tamiz. Bunda шумка bosilgan bunga. Шумка bosilgan. Шумка bosilgandan keyin пена urilgan. Пена urilgandan keyin стекловата qo'yilgan. Nima uchun desangiz, buni araliq masofasi ulli ko'rib turibmisiz? Qalin, no? Qalin, ha, ulli. Masalan, uchdan bo'lib keladi. 4 santim bo'ladi-ku, bu masalan 4,5 santimga qarab boradi buniki. Shuning uchun araliq masofasi katta buni. Пена bilan to'ldiramiz. Mana undan keyin стекловата bosamiz. Unda двойной, тройной qo'ying. Evet, двойной. Расход bitta ko'proq mana, to'g'risi. Shuning uchun bizlar ham расход i ko'proq bo'lgani uchun bitta summasini ko'proq qo'yibmiz. Bundan tashqari 3 kullab to'g'rilgan yana подшипник li kullablarimiz hamma yeri. Yaxshi. Buni свет ini ustidagi alikofonni aytsak usta. Ava. Свет ini o'zgartirsa oladi. Masalan, qarang, unda taxta свет lar bor, qarang, eshik ana. Bor, bo'ladi. Keyin asfalt свет lar bor. Свет lar ko'p-ku. Bo'ladi. Bor. Mana açık bor mana masalan. Üçüncü свет ni açığı bor. Dugmak свет, ha? Avval ko'p buni свет lari. Agar yurtdoshlarımızda tashlab beramiz masalan Telegramda nədə ma yazsa tashlab beraman, o'zlari ko'rib tanlayveradilar. O'lchang vaqti korona наличник lari masalan endi chiqqan joylari bo'ladi, ha, koronalar. Ava. Bu yerga girmaymi? Yo'q, u yerlari kvadratga girmaydi. To'liq 3 koronani chetidan. Наличник dan наличник gacha. Наличник chetidan o'lchaniladi. Ustam koronani tepasidan masalan siz bunday girib chiqib turgan yerlarni aytib turibdi. Ava, topildi. Yo'q, u yer kvadratga girilmaydi. Ketdi. Xo'p, bularning hammasi bir xil narxdami? Hammasi bir xil narxda bular. Bu nera botir endi eng qizig'i? Bular har qaysi har yerga ketadi. Urganchniki ham bor bu yerda. Keyin 4 kun vajlar ham bor bu yerda. O'tgan e'lonimizda necha bo'ldi? Заказ berdilarmi? Chiqarib birdan darvozami, eshikmi, shundaydan. Avan, Allohga shukr, shu kelib turibdi, Allohga shukr. Avan. Gap turibdi, ha? Avan. Masalan, установка ham aytib bo'ldik, shulardan qolganlarini endi yana reklama aytib turibmiz. Установка etdik ko'pchiliklarni. Darvozani Yine bu oldingiz, darvozasi yine xudo xolasa. Qarang, taxminan Avan. bir dona eshikni o'zi narxi necha so'm oralig'ida aylanadi shundan sifatli eshiklar? Bu sifatlarmi? Ava. Bular 7 milliondan 9 milliondan chiqadi. Bir eshik yorma qopini o'zi, ha? Ava, yarma Shunday kapı. Baland. Ava. Darvozalar necha so'm oralig'ida chiqadi? Darvozalarimiz 10 milliondan 15 milliondan bo'lib turibdi. Uni ikkinchisine qarab. Aytganingizdek, u ham garantiyasi ham hamma narsasi mix, ko'ngildagini чётко bo'ladimi? Garantiya 100%. Aytib turibman-ku, biza bu narsani alikofonni olganimizdan keyin biza danishib chiqamiz bu bilan. Ava. Olgan yerimizdan, olgan firmadan necha garantiya berasizlarmi? Biza bemalol garantiya bersak bo'ladimi deb so'raymiz. Bu firmani o'zi 20 yil garantiya berib qo'ydi. Yo'q, aytchaki, ba'zi bir ustalar bor, videoda shunday garantiya beradilar, lekin uddasidan chiqib berib qo'ymay qoladilar. Lekin siz aytgandan so'ng masalan, ko'ngilga masalan uyning egasi borgandan keyin bo'ldi, ko'ngildagini degan gapni aytib bilamlar 100% deyapman. Shu videodagini ham chiqarib berib bilasizmi? Avval boshlab Xudoyimdan aytib o'tiribmiz, chiqarib berib bilamiz. Xudo xohlasa avan. Qo'ldan kelgancha. Qo'ldan kelgancha avan. Молодец, yaxshi. Buni saysam demir degan vajni, demir eshikni men любой ni yasab berib bilaman. Любой ni avan. Любой ni? Любой ni shu chet davlat nimajimi, halol vajani ma tashlasinlar. Demirda yasaladigan narsa bo'lsa yasab beraman. Demirdan yasalsa bo'ldi. Ustasina farqi yo'q. Ustasina farqi yo'q. Bizlar ham shu Молодец. nima deydi, 9 yil ishladik bu narsada demirda. Zo'r og'a. Qarang, men endi bu darvozani ko'rib bu darvoza nechik bu? Bu yoqda yo bitmadimi hali? Yo'q, bu hozir лак краска sini urib qo'ydik buni, xudo xolasa. Mana yana шумка bosadi, urib ko'ring yana. Grammatekslar полный sapilgan, ajoyib etib. Лак paklar ham mavjud sapib qo'yibmiz. Свет hozir eng topi свет lardan, ang. Ava, мокрый -ku, eng yaxshi свет lardan. Usti Gramateks qilingan, ang. Ya. Avang, bidir yine gördük. Bu Grammateksni nasi краска ni ko'p tutmaydi bu. Mahkam yopishib qoladi, ha. Buni sapish kerak buni. Sapish kerak, ang. Sapish kerak, обязательно sapish kerak buni. Краска ni mahkam tutadi bu. Ana. Shuning Narxi uchun necha so'mdan chiqarib berasiz buni usta? Buniki sal boshqacharoqda narxi. Yo'q, bularniki arzonroq. Bularniki agar 900 ming so'mdan boshlaniladi. Va ana ketaveradi. 1 million 200 ming so'mdan bor. O'sha eng sifatli menimcha sifatlardan birisi o'xshaydi. Necha so'm chiqdi o'sha? Bu 1 million 200 deyishyapti. Obunachilar uchun kelishtirsa bo'ladimi? Bir laykni bosib, kommentariyani zo'r Aytdik-ku, yozinglar. 100 ni qaytamiz dedik-ku. Dangal. Dangal. 1 million 100. 1 million 100 dan ishlab beraman, eng yaxshisini. Eng yaxshisini. Yangi 900 ming so'm deganimni bor-ku, uni 800 ming so'm ishlab beraman. Ketdi. Undan ham 100 ming so'm. O'sha aytilgan hamma narsadan 100 ming so'm qaytib beraman. Usta, доставка установка nerdan neragacha bepul? Karakalpak bo'ylab, Xorazm bo'ylab установка etib beramiz. Ichida. Ava. Endi Xudo xolasa, Von taraflar ham yuvardik, sizdan obunachilar bor ekan. Qoraqalpog'iston hammi? Yo'q, Samarqandda bor ekan. Bormi ekan? Samarqanddan gördülər, yuvarib bularni. Üzəri sonub getdilər lekin. Ha, xoladilarmi axir? Xaladılar. Bundan bir darvaza yuvardik. Ava. Olsun bundan eşikinden birini yuvardik. Özləri sonub getdi, üzərinə etdilər. Necha so'm oralig'ida chiqdi? Ikkisi. Bir dana eşiki 8 milyon 700 min so'm chiqdi. 8 milyon Kattaroq davan. Ava. Darvozasi esa 14 milyon 500 chiqdi. 20-25 oralig'ida bo'lib turibdi. Ava. Üzəri uslanib getdilər. Xo'p. Bu G adashmasam. Ava, bu genay. Nechta yo'lda endi buni uchun. Qarang, masalan, buni oyna joyi bor usta. Ava. Bu oyna joyi nechta bo'ladi buni? Masalan, ichida bo'ladimi yo delib to'laymi uni? Yo'q, içində bo'ladi. Bularni qarang, masalan 2 milliondan dedim ben size hazır 2,5 milliondan bor dedim-ku. 2,5 milliondan 2 milyon 400 ishlatsalar kalite ayna bo'ladi bularniki. 2 kat bo'ladi, 2 kat kalite ayna bo'ladi. Shuning uchun qimmatroq yuradi. Eshiki bo'lsam kalite ayna bo'ladi, 2 kat bo'ladi. Qarang, kalitayna deymiz-da. Yosh bolalar yana yurishlaridan qarang, yana direktorlar yana yuribdi masalan. Yozdi kuni bundan keyin boshlanadi. To'p o'ynaydilar, boshqa joyda dosh atadilar, bir deyik qo'ysa bir sinmaymi? Kalit deb maqtaysizdan? Yo'q, bunga 100% garantiya. Ag'a. 100% garantiya endi oynani ishlab garantiya berasiz. Dosh desa sinadi u Shuni baribir. ko'rsatamiz hozir. Video davomida hozir biza shuni ko'rsatamiz. Kalite aynamiz bor. Hı. Daş atasmı, kevuç atasmı, yere çekip Yo'q, burasını ayağa sınmıyor. qarab aytdingiz. Yo'q, rostdan yine. Ko'rsatib o'taylik. Yine kalite aynamiz. Ha, chekchekisiz uni. Yine bunu ko'rsatamiz yine. Hey, hey, hey. Bu ne? Bu profil mi ya bu? Yo'q, bu sığmaydı bu. E, ho. Büklendi mi? Sığmaydı avan. Elimi mi ya bu? Tushtiring. Ayna mı bu? Ayna demir. To'xtatib turing, ayna mı? Yine birlik kalit ayna yine. Kalitni so'raydilar, ben nereden bilaman dedilar. Yurtdoshlarimiz bize qistirib olib boramiz-ku. Yine kalitni. Peçete. Yine aynada göster. Ana xolos. Uzunda bor peçete yine. Hozir yana ham aytishlari mumkin, sen bo'sh yerga tashlading deb buni. Yurtdoshlarimiz. Yana buni bize betona tashlab beramiz yine. Hey, og'a maydalanib ketadi. Yo'q, maydalanmaydi. Maydalanadi. Hozir bir qaynaga tushadi. Maydalansa men eshikni bepul o'tib beraman, shu maydalansa. Yo'q, qo'y. Bir eshikni. Qarang. Betona tushib turibdi bu ach. Buni 3 tonnadan ko'taradi bu. Hey, bu üstü arka taraf zaştalangan mı bilasan? Yo'q, yo'q. Yo'q. Yine. 100% bu acımıza garantiya. Aytdik-ku ajlarimizga garantiya. Garantiya bo'lmasa buni deyishni aytamiz biza. Aytmak kerakmidi garantiya bo'lmasa? Zo'r, cho't ko'pdi lekin. Cho't Hey, amma oynalar shunday bo'ladimi ustami? Ya только reklama uchunmi? Yo'q, hammasi shundan bo'ladi. Ina pechatlar uzunda bor ina, qarang. Ha, bor ina kalite ayna qo'ying. Pechatlari bor ina ichida. Bu shunday dosh posh deyishsa sinmaydi. Sinmaydi, dash atamılar masalandan. Bilak yura dosh otmaydilar-ku-da. Sinmaydi. Dash atamı gelip turib to'kish bilan uramiz sinmaydi. To'kishda sinadi, to'kishda. Sin betona tushib turibdi, sin turibdi. Endi bilak yura to'kish bilan urmasdilar baribir axir. Bilak yura Urishishni olmaydilar. Uni просто aytsak Ana, ham endi bir случайно bir dosh posh kattaroq vaz desa sinmaymi deyman. Sinmaydi, 100% una garantiya lekin sinmaydi. Aha. Biz yosh bolalar kelib turib dash atsa sinmaydi. Ava, Qaytarib ava, beradi ava, bizga. ava. Dumajay. Ava. Qarang, shu hamma uchun tanishtirdi. Sifat gap bo'lishi mumkin emas. Dumajay botirsiz. High-tech necha ko'p turibdi? High-techimizga keladigan bo'lsak, aka, bularimizni kvadrati 1 milliondan boshlaniladi. 2 milliondan bor bularning kvadrati. 1 milliondan, ha, 1 high-tech. milliondan boshlaniladi. 2 milliondan bor kvadrati. Aniq, yani mix oladigan bo'lsa 2 million. Mix oladigan bo'lsa 2 million bo'ladi, ava. Hamma narsasi. Ava, bularga keladigan bo'lsak 0.4lik kalite aynadan 2 kat bu. Ava. 2 kat. Stikla paketdan bu. Aha. Shuning uchun bitta qimmatroq chiqadi bular. Ha. 2 kat etsangiz dallamaydi. Shu yaxshida, masalan, ichan taraf dallamaydi. Shuning uchun 2 kat etadilar. Shu ina zakazchikni necha so'mdan ishlab berdingiz eshigini, shu darvozasini, kvadratini. Ochiqchasini aytavering. Ochiqchasini aytaman ag'a. 1 million 800 ming so'm ishlab berdim. Sifat necha bo'ldi? Endi sifati normalniy, xudo xolasa. Uyni egasini ko'nglidagidek bo'ldimi? Xudo xolasa endi Hali ko'rdilarmi? Davon kelib ko'r ketdi. Ha, kelib ko'rib ketdilar. Necha so'm chiqdi shu darvozani o'zi? Full, polni narxi. Aytavering, nomiga baribir ertaga baribir zakaz beradilar sizga. 13 milliondan oshdi bu. 13 milliondan oshdi. Ava. Yana bir darvozani o'zi. Endi ko'pchilik aytishi mumkin, Jahongir masalan, 20-30 millionlik zakaz atishlari mumkin. Даже 100 million ham atsa zakaz atishlari mumkin. Ava. Ozgina sal yetmay qolishi mumkin. Ava. Masalan, necha deymiz? 50 million masalan, 10 millionmi, yo bo'lmasa 10 million 2-3 millionmi yetmay qolsa, yordamlashib qarashib bilasizmi? Durib beramiz. Bir oy durib beraman. Ondan ziyod durib berib bilaman. Bir oy qarashib berib bilasiz. Olib borib o'rnatgandan keyin bir oy durib berib bilaman. O'zi eshiklar narxi boshlang'ich necha so'mdan boshlanadi? 550 ming so'm menda 550 ming so'm boshlaniladi. Vani ketaveradi. 550 lik ham yomon emas menimcha. Idi ular yubka xil. Yubka. Yubka. Nechalik ishlanadi? 0.5'lik. 0.5'lik. Ha, 0.6 da ham aytilmaydi. Biz yine ştambopka o'ynatlarımıza keladigan bo'lsak, Uysa qo'yibsizmi? Ava bizlerimizde o yine 2 yil oldimi? bana 6 yıldan açtım ha. En başta çıkkanda biz üzerimizde öz ötük gördük bunu. Ha, bu Bir önü vəcini göydürməli bir üzerimiz pakas öz ötük görəldə öz ötük da. Bu moqan noves ham yo'q, ne ham yo'q, ha? Ava indi məsələn 5-6 yıldan keyin nişətsəniz ham kraskalash kerak bir qatar. Yine bitta rengini o'zgartirgan-ku. Indi bir yazda bir xudo xolasa kraskalab beramiz ajoyib. Shu yaxshi gap, yaxshi aytdingiz shu gapni. Ha. Masalan, shuni eshiklari bor. Ha. Ozgina bir sal shuning qochgan, uri qochgan ozgina. Ha. Sal kapremont qilib berib bilasizmi? Pulni bersa. Bilamiz. Bo'ladi, ha? Xudo xohlasa, aytib Kraska uni o'zingiz jilov berib, chiroylatib, ha? beramiz. Toza Ha, eshikka ajoyib aytib. aytib beramiz xudo xolasa Demak. o'zlarimiz. Xo'p, ina o'zlarimizni tangachalar. Bularga keladigan bo'lsak, hozir tushuntirib o'tdik-ku, masalan, kvadrati 900 ming so'mdan 1 million 200 ming so'mdan bor bularniki. Ana 100 qaytiladi obunachilaringizga. Bularni yaxshilab tushunib olsinlar. 1-2lik listinglardan 1-2lik list yo'q. Nima uchun? 1-2likda yana 1-1 bo'lib keladi. Ha. 1-2lik deb sotiladi lekin. 1-1 bo'lib keladi. Shuni yurtdoshlarimiz yaxshi tushunib olsinlar. 1-2lik degan vaj yo'q, bir qaytib keladi. Чистый 1-2lik turib turibman deydilar, shumka bosadilar arkasına. Ana bu yerda ko'rdingiz-ku, top 1.5 listing bo'lib turibdi, ko'ran bo'lsangiz. Uni kvadratini qimmat olib turibdilardan shumka bosib arkasına. Yo'q narsa u, to'g'risini to'g'ri aytmoq kerak. Ro'za oyida dangalang. Ava, to'g'risidan 1-2lik list Yaxshi, молодец. yo'q. Shunda dangal 1.5 ishlang. list, 1.5 list ham yo'q, to'g'risi. Shunga obunachilarimiz bor. Dangal ishlab ochiqchasini hamma narsani ochsangiz, o'zi tushunadi obunachilarimiz ham. Ava, ava. Uydan qo'ydiradigan vajni balki hech kim pul oyog'iga kelmaydi. Anaqa Sifatli vaj, rozi ayting dedi. Siz ham ko'ngildagini ishlab bersangiz, вообще zo'r-da. Yo'q, biz shu garantiyalar aytib beramiz, 5 yil garantiyasini beramiz. Yolg'on gap kerakmaydi. Yo'q narsani, bor narsani bor deymiz, yo'q narsani yo'q deymiz. Endi Jahongir necha so'm ishladingiz uy eshikni? Bunag'i kvadratini 1 million 100 ishlab berdim. 1 million 100. 1 million 100 dan. Aytdik-ku boshlang'ich oxirlarini. Ava, ava. Tushunarli. Подшипник lar hammasi qo'llab подшипник lar. Bu boshqacharoq qorami yo коричневый mi? Ava, bu boshqacharoq коричневый цвет dan bu o'zi klientimiz uch цвет ni xohladi. Shunga uch цвет dan ishlab berdik. Choco цвет bu, Ava, choco цвет bu xudo. Choco degan цвет lardan ekan. Bom shu цвет dan, yormas ekan bu. Yo'q, bu naku? Мокрый o'zimiz. Мокрый mi? Bitta chang'al. Sal do'nadi ekan bu. Ava, do'nib turibdi bu. Tushunarli. Mana kvadratini shu bahoda ishlab berdik buni. Qarang usta, birdan endi заказ ingda sizga obunachilarimiz uchun videoni hozir xudo xohlasa o'shanda yakunlangandan keyin o'rnatilgandan keyingi jarayonlarni ham ko'rsatsak. Xudo xohlasa. Borgandan keyin ozgina uyni egalarini aktivlarini olib, Bo'ldi, fikrlarini, Xudo xohlasa. rozichiliklarni olib, ang Xudo xohlasa. Gap bo'lishi mumkin. Jahongir Xudo xohlasa shularni tashlab beramiz. Ana yurtdoshlarimiz ko'rib oladilar o'zlari. Video davomida. Ketganlarimizni video davomida va har bir narsamizni. Bemalol kelib ko'raverasizlar obunachilar. Telefon nomerlarini ham ekranda qoldiramiz. Jahongir alohida rahmat esa обзор uchun. Dim ajoyib rahmat. Обзор, необычный roq обзор bo'ldi bugun. Shunday qiziqarli eksperimentlarni iloji boricha usta og'alarımizdan ham kutib qolamiz. Iloji boricha yangilik etishni davom ettiringlar obunachilar. Ko'rdingizlarmi? Bir like bosib chiqib ketaverasizlar obunachilar. Eshik qarab yurgan videoni ulashib qo'yishni unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Sizlar uchun harakatdamiz obunachilar.